Selamünaleyküm. Chuvalchang biznesi bilan Biogomis biznesi bilan shug'ullanadigan hamkasb bilan. Kecha videoga olib YouTube'ga qo'ygan edim. Otdi go'ngini. Tak. Otdi go'ngini mana bu yerga tashlab suv sepgan edim. Otdi go'ngiga Chuvalchang kirmayapti deb mana shu 3 gün kecha 3 gün durdum. Adashmasam bugün 4 gün ya 5 gün ya o'tdi bugün. 2 gün oldin qo'yib videoni. 5 günde ham Chuvalchang kirmadi mana. Endi mana shu videoni tashlagan edim. Nimas Chuvalchangga shakar suv sepilganini videosini tashladim. Mana ichida Chuvalchanglar bor. Chuvalchanglar otdi go'ngni shakar sepilgan joyida yuribdi mana qaynab juda siro ana otdi go'ngida ishlash jarayoni endi bu yerda o'sha videoni o'chirib tashladim bu yerda tajriba sohasida bitta hamkasbimiz munosabat bildirishdi. Shakar sepgandan keyin reaksiyaga kirib Chuvalchangga ma'qul bo'lgandir. Juda to'g'ri gap gapirishdi. Rahmat e'tiborlar uchun. Buni o'chirib tashlaganimga sabab men ozgina go'ngda yana o'tgan edim. Birinchi o'tib olib, keyin bergan edim. O'shanda aralashib ketdimikin degan nimada gapim yolg'on bo'lib qolmasin deb ko'pchilik ko'rmasdan videoni o'chirib tashladim. Ko'rganlardan uzr so'rayman. Endi kecha mana bu 10 litrlik tovarada ikkita joyga tashladim chuval go'ngni, otdi go'ngini qurigan holatini. Bittasiga shakar suv sepib o'tdim, bittasiga oddiy suv sepib o'tdim. Natijasini ko'ray 3 kundan keyin aytaman deb. Mana bir kun bo'ldi, hali Chuvalchang kirgani yo'q. Chuvalchang atrofda serob. Chuvalchanglar ovqat qolmaganidan tagiga kirib ketyapti. Chuvalchanglarga ovqat berish kerak, oziqa. Endi hozir kecha kechib tashlaganman, bugun kirgan yo'q hali chuvalchang. Mana bunisi shakar suv sepganim, ikkovi ham bir xil holatdagi go'ngida mana 33.3 bo'ldi gradusi. Bunisi oddiy suv sepganim 15 gradusda turibdi. Bu nimadan dalolat? Yaxshi ko'rinmayapti. Bu nimadan dalolat desa, haqiqatdan ham shakar suv sepilgani tez qizishishga sabab bo'lyapti menimcha. Bu qurib ketgan go'ngida o'zidan o'zi qisishni boshlayapti. 33 gradusga chiqdi mana. Gradus. Qani ko'ramiz 2-3 kunda Chuvalchang qaysi biriga kiradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bu oddiy tajriba. Sog' bo'linglar. Didor ko'rishguncha Alloh nasib etsin barchamizni. Kasb-kollarga baraka bersin avvalambor. Sog' bo'linglar.